Salomat bo'linglar, G'iyosiddin ukamiz davramizga keling. G'iyosiddin, bir qo'shiqni birga ijro etamiz. G'iyosiddin nimani? Xo'p, bo'ladi, uni ham aytib beramiz. Marhamat, G'iyosiddinni bitta qarsanglar bilan iloji bo'lsa. Marhamat, G'iyosiddin, keling. Zo'r yigit G'iyosiddin. Odobiga ham gap yo'q, san'atiga ham gap yo'q, o'zi ham yaxshi yigit. Mana shu Quvasoyda erka farzandi desak bo'laveradi. Umringiz uzoq bo'lsin, ukajonim. Sog' bo'ling, bitmas tuganmas san'at bergan bo'lsin. Biz yoshligimizda ustozim bo'lardilar, shu ustoz dedim, shu nima qilsak bo'ladi shu san'at yo'lida desam, Xudodan so'rang deyaverardida, bitmas tuganmas san'at ber deb so'rang Xudodan. Boylikni so'ramang derdilar ustoz. Sababi boylik u keladigan ketadigan narsa, lekin berilgan san'at o'lmaydigan narsa. Agar shu kasbga yurakdan yondoshgan bo'lsangiz, faqat Allohdan bitmas tuganmas san'at so'rang dedi. O'sha ustozni tilagini sizga ham bildiraman, bitmas tuganmasdan bergan bo'lsin. Bitmas tuganmasi umrda oxirigacha degani bu. Sog' bo'ling, Allohu akbar. Qaysi qo'shiq? Yerda, hop, sol des qiling. Ketdi. Sol des, sol. Sol des. Yerda yurgan farishtam onam. Boshimdan ne kunlar o'tmadi, kimlar kelib kimlar ketmadi. Og'ir kunda dodimga ona, sizdan bo'lak hech kim yetmadi. Boshimdan ne kunlar o'tmadi, kimlar kelib kimlar ketmadi. Og'ir kunda dodimga ona, sizdan bo'lak hech kim yetmadi. Gusarim rishtam onam, yerda yurgan farishtam onam. Gusarim rishtam onam, yerda yurgan farishtam onam. Murg'akdanam bag'riga bosib, ulg'aytirgan ozib ham to'zib, sho'xlik qilib kessam tonggacha, bedor kutgan dasturxon yozib. Murg'akdanam bag'riga bosib, ulg'aytirgan ozib ham to'zib, sho'xlik qilib kessam tonggacha, bedor kutgan dasturxon yozib. Bahor xazinam onam, yerda yurgan farishtam onam. Bahosi xazinam onam, yerda yurgan farishta onam. Sog' bo'lsin onalarimiz. Butun dunyo mehri sizda jam, Ko'rmay sira ko'zingizdan ham. Sizni suyib farishtam dedim, farishtadan xayringiz kam. Butun dunyo mehri sizda jam. Ko'rmay sira ko'zingizdan ham. Sizni suyib farishtam dedim, farishtadan qayringiz kam. 80da ham sarishtam onam, Yerda yurgan farishtam onam. 80da ham sarishtam onam, yerda yurgan farishtam onam. Dunyolardan qadri qimmatim, mehri daryo oliy himmatim. Poyingizni ko'zimga suray, duosidir poyi jannatim. Makkam hamda Madinam onam, yerda yurgan farishta onam. Yerda yurgan farishtam onam. Onajonlarimiz hammalari ona, mana opa singillar bor ekan, bular onalarimiz, shularni duolari bilan mana shunchalik yuribmiz hammamiz. Hayotdagi yutuqlarimiz ham shu onalarimizni duolari bilan deb o'ylayman. Qolgani farzandlarimizniki bo'lsa, lekin birinchisi baribir ota-onaniki. Shular sog' bo'lsin onajonlarimiz. Har bitta aytayotgan ona haqidagi qo'shig'imiz hammasi sizlarniki, sizlarga tegishli. Sizlar agar ona bo'lmasa kimga aytasiz ona haqidagi qo'shiqni? Shu onalarni tirikligida aytish kerak ko'proq qo'shiqlarni. Keyin bir ustoz aytuvdilar, ona haqida aytmay qo'ydingiz desam o'tib qoldi-da onam, endi aytsam ezilib ketaman, tirikligida aytmagan ekanman dedi. Siz aytib yuravering uka dedi. Onangiz bor edi, shuning uchun onangiz borlar aytavering ona haqida qo'shiqlarni. Maza qilsin onalarimiz eshitib. Umringiz uzoq bo'lsin. Ustoz. Sog' bo'ling. Qadrli do'stlar, xonimlar va janoblar, elimiz ardog'idagi ustoz san'atkor Xurshidbek Rasulov janoblari va yonlarida shogirdlari G'iyosbek Mavlonovga marhamat G'iyos. Duet uchun guldiroz olqishlaringiz. Rahmat. Endi G'iyosbek aka. Eshitadigan